Agarda siz Tracker avtomobiliga propan qo'ymoqchi bo'lsangiz, xuddi mana shundan qo'yish kerak. Ya'ni bu ma'lumotlar bilmasdan turib propan ham, metan ham qo'yishga shoshmang. Aka, ishoning, shuncha uzoq viloyatdan kelyapsiz. Aka, bir marta yaxshisini qo'ydirib keting. Biz постоянно aytamiz, жиклёр tashlash kerak. Agarda жиклёр nima uchun kerak deydigan bo'lsangiz, kollektorni eng tagidan teshamiz va porshinga yaqinlashtirish uchun bu narsa обязательно 6 см жиклёр tashlash shart va ballonni обязательно Belorussiya qilish ham shart va orqasini eng главный joylari, ya'ni saloningizga propan hidi to'lib qolmasligi uchun, утечка bo'lmasligi uchun термотрубка qo'yish kerak. Aka, siz arzonchisi yo'qmi, arzonchisi yo'qmi desa, xohlaymiz biz ham arzon qilib berishni, lekin качественный, sifatli narsa qo'yadigan bo'lsangiz, haligi gap bor, qimmat behikmat emas. Ya'ni qimmat deb 4 million, 4,5 million deb otib yuborganimiz yo'q. Atiga 3 million 8 ming so'mga nano bloklar bilan, ya'ni kislorodga ulanadigan ОБД funksiyali miya bilan, chek yonmaydigan miya bilan hozirgi vaqtga chegirma narxida, qaytarib o'tamiz, 3 million 8 ming so'mdan установка qilib beryapmiz. Ishlariga garantiya bormi, kafolati bormi degan aka ukalarimizga, agarda bizda ishda без гарантия bo'lsa, shuncha uzoq viloyatdan keladimi? Ahamiyat bering, ahamiyat bering. Aka, barcha viloyatga chegirma narxida установка qilib beramiz. Biz faqatgina объём ni hisobiga pulimizni chiqaramiz. Ya'ni narxi arzon bo'lsa ham, lekin o'sha boya aytgani kam foyda qolsa ham ishlaveramizda. Aka, ishoning, заводской lattali izolentar bilan mana shu zavod qilib, birga bir qilib yig'ib beramiz. Agarda sizda Tracker avtomobili bo'lsa, bu videoni maksimum trekkerchilarga yuborib qo'ying. 6 santimetr жиклёр tashlashlik shart. Super chegirma narxida kafolati bilan установка qilib beramiz trekkerlarga. Oldi qo'yilgan jihozlarga 100% 1 yil garantiya beramiz, ballonga 10 yil. Bu chegirmamizga ilinish uchun albatta bu videoni maksimum propanni qayerda sifatlisini va jihozlarini har birini ko'rsatib qo'ydigani bor deydiganlarga yuborib qo'ying. Keling, har bir jihozni qo'lingizga ushlab ko'rsatamiz. Ma'qul keldi ukam deganingizdan keyin ishni boshlaymiz. Tanlovda adashmaymiz. Lokatsiya va ma'lumot uchun pastda raqam qoldiramiz. Obuna bo'lishni unutmang. Bu videoni tagiga o'z so'zingizni yozib qoldirishingiz mumkin kommentariyada. Pastda raqam qoldiramiz. Sifatli xizmat kerak bo'lsa, bemalol murojaat qiling.